Assalomu alaykum hammaga jigarlar, yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Настроение lar yaxshimi? Bugun ushbu videoda men propasni полный olib chiqaman. Videoni cho'zmasdan unda сразу boshlayveraman. Shomurodov Vanisga xohlasalar bosinglar obuna, xohlamasalar yo'q, bu majburiy emas. Sababi menga o'sha obunachilar shu layklar qiziq emas, menga просто просмотр yig'ib bersalaringiz va ani qo'llab-quvvatlasalaringiz o'shanda bo'ladi. Unda men boshladim. Ancha propasi o'zida bo'lsa kerak. Qanchani beradi? Активировать. Hayotimda birinchi marta bu. Uy, 11 mingta. Сразу прогресс. Bu zo'r boshlanish, unda boshlayman. Leonni skini прокачка. Mirlab turishi. Yaxshi. 10 mingta moneta. Keyin qolgan gemlar hammasi 5 ta, 10 ta. Qancha? Skin улучшение. Ana bu paydo bo'lishi. Sprey. Keyin ana keyingi videoda yana bitta yangi video chiqaraman. Unga полный skinlarni olib chiqaman hali. Qancha ochkolarim bor, hali yana gemlarim bo'ladi. Полный hozirgina yangi kelgan eventning skinlarini olib chiqaman. Keyingi videoda chiqadi. Mana shu video chiqqandan keyin ertasi kuni uni chiqarib yuboraman. Bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Mana yana улучшение. Manimcha shuni rangli skin bo'lsa kerak bu. Bu yangi ko'rinishi bu. Shu. Faqat gemlar negadir, faqat gem. Uni gem bo'lishi yaxshi, lekin hozirgi paytda o'sha olim kelgan biror pasini ocha olmasa, faqat pulga qolgan bolalarga. Mana shu pinni qo'yaman o'zim. Ochish yana mana qora rangi bo'lishi kerak edi, shuni qora rangi. Ha, yo'q, bu oq rang ekan. Gem, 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 gem. Lekin pulga arziy ekan, lekin atagani 170 mingga olgan bo'lsam, 170 ming bo'lsa, yana 600 ta gemi qancha bo'ladi? Yana 10 mingta moneta, pinlar. Yo'q, buncha emas. Yemadi. Bu mana eng zo'r pul men uchun yoqtirgan pulim. 100 ga ham ketdikmi? Oxirgisi qora skin. Хороший тигр. Endi ikkita Uchta легендарный стардроп, kredit. Спасибо. И manimcha yana pastga tushadi. Yana pastga. Hamma bayslar borda, уже hech narsa tushmaydi oldingida. Ровно 600 ta gem, a. Ana Leonni o'zi, Leon, Leon. U yana 80 mingta bo'luvdimi kecha? Men eshitdim. Shunaqa narsalar beradi agar sizlar нормально mana bunaqa animatsiya bilan qo'yadi. Hech qanaqa o'zgarishi Ertasi kuni mana shu yangi kelgan eventlarning skillarini olib chiqaman. U ham yangi video chiqadi. Ertasi kuni сразу chiqaraman mana bu yangi skill. Mana shu hamma gemlar olib chiqaman. Ну, shu bilan videomiz tugadi. Kimga yoqqan bo'lsa, rahmat. Mazza qilganlar bo'lsa, поддержка qilsalar, hali bundan ham yangi videolar chiqadi. Bundan zo'rroq qilaman. Ularni 100 mingta bo'lsam ham ko'p har xil videolar chiqarishga harakat qilaman. Endi maydan obunachilarim bilan har xil videolar chiqaraman. Va endi menga gaz bo'lishim kerak 100 mingtaga. Endi hammaga пока-пока.